Assalomu alaykum. Meni ismim Sarvnoz. Yoshim 34 ta. Erga teganman. Erim ko'p ichadi, ichib uraverardi. Uyimizda halovat yo'q edi. Oxiri erimdan ko'nglim qolib ketdi. Qaynatam va qaynonam bilan yashardik. Oxiri erim Rossiyaga ishlagani ketdi. Bolalarimni o'zim ishlab boqardim. Erim pul tashlamasdi. Erimni ukasi menga mehribon edi. Uylanmagan, bo'ydoq edi qayni ukam. Erim bir marta ham telefon qilmasdi. Yaxshi o'tiribsanmi, bolamiz yaxshimi demasdi. Ko'nglim sovib ketgandi erimdan. Lekin erimni ukasi shunchalar shirin so'z edi, ta'riflashga til ojiz. Hamma ishlarimga qarashib ketaverardi, o'g'il bola bo'lsa ham. Oxiri erimni ukasini yoqtirib qoldim. U ham meni yaxshi ko'rib qolgandi. Yaqqol nigohlaridan bilib turardim. Kunlarni birida qayni ukam "Kelinayi, zerikmayapsizmi?" deb намёк tashladi. O'zimga ham u gap yoqib ketdi. Chunki er ko'rmaganimga bir yil bo'lgandi. Axir erimdan darak yo'q edi. Qayni ukam "Keling, kelinayi, siz bilan iliqlik kiramiz" deb нагло aytdi. Shokka tushdim. Biroz. Nima deganingiz bu, Dilshodbek?" deb aytdim. Lekin o'zimga yoqib ketgandi uni iliqligi. "Yo'q, kelinayi, shunchaki sizni yaxshi ko'rib qolganman. Aytolmay yurgandim. Keling, yaqinlik qilamiz" deb taklif berdi. "U qanday bo'larkan?" dedim. "Ko'rasiz, juda yaxshi bo'ladi. Sizga yoqadi" deb yana намёк tashladi. Kunlar o'tdi. Erim boshqasiga uylanib ketgani haqida eshitib qoldim. Qaynonam bilan qaynotam bir-biriga aytib o'tirgan joyida poylab eshitib oldim. Yig'lab yubordim. Axir menga xiyonat qildi deb sabr qildim. Oxiri bo'lmadi. Erimni ukasi bilan gaplashdim. Har kuni menga shashlik, somsalar olib kelardi. "Kelinoyi, sizga olib keldim. Ariqlab ketdingiz. Nima, biror o'ylovingiz bormi?" dedi. "Yo'q, Dilshodbek, hammasi yaxshi" dedim. Lekin bildirmadim. Asli ich-ichimdan ezilib ketgandim. Erimni menga xiyonat qilgani uchun. Dilshodbek erimdan ko'p mehr berardi. Chunki qaynonamga o'xshagan edi. Erimni ukasi yaxshi bola edi. Qaynonam va qaynotam Jizzaxga zominga dam olgani ketishdi. 5 kunga uyda erimni ukasi bilan qoldik. Katta hovlida. Hovlini supuryoqtandim. Erimni ukasi orqamdan kelib quchoqladi. "Kelinoyi, menga bir kunlik vaqtingizni baxshida eting. Sizni bedoringizga to'yib olay. Chunki sizni yoqtirib qo'yganman" deb bo'ynimdan o'pdi. Men shokda edim. Lekin o'zimga ham juda yoqib ketdi. Chunki bir yil erkak ko'rmadim. O'zimga ham yoqib qoldi. Erimni ukasi quchoqlab olib umuman qo'yib yubormadi. Hasan Husanchalarimdan eza boshladi. Oh, oh deya maza qilardim. O'zim ham yoqishib ketdim, quchoqlab. Ko'tarib oldida xonaga olib kirib ketdi. Спальня ga yotqizdi. Nima qilyapsiz, Dilshodbek?" degandim. "Hozir ko'rasiz, kelinoyi" deb ustidagi kiyimlarini yechdi. Bitta tursida qoldi. Menga yopishib ketdi. O'zim ham qarshilik qilmadim. Juda xohlab turgandim. Rossa ustimga chiqib, Hasan Husanchalarimni eza boshladi. Oh, oh deya maza qilardim. Sekin meni yechindirdi. Yechindim. Сразу pastga qarab tushib ketdi. Ikkita oyog'imni ochib, pomidordan yalay boshladi. Oh, maza qildim. Lekin Dilshodbekni go'sht kaltaga qattiq turib ketdi. Sekin tiqa boshladi. 7-osmonga uchganimda tasavvur qildim. 2 soat tindirmay yotdik. Ichlarimga tashavordi. Shunchalar maza edi. Qayna ukam ham rohatlandi. Ishni bajarib bo'lib, yuvinib oldik. Kech tushdi. Ovqatlanib oldik. Yana kelib yopishib ketdi. Erim bilan meni yotoqxonamga kirdik. Yana ijodni boshladik. Eri xotinday yotdik, qayna ukam bilan. Hech bunday maza qilmagandim. Erimdan ko'p mehrni shu qayna ukamdan oldim. O'rganib qoldim. Qaynonam, qaynotam keldilar dam olishdan. Hech narsa ko'rmaganda yurardim. Man ham, qayna ukam ham. Yarim kechalari xohlab qolsam, tashqariga bir chiqardim. Qayna ukam sezardi. Kelishib olgandik. Tashqariga chiqsam, mani xonamga kirasiz degandim. Xo'p degandi. Tashqariga bir chiqardim. Yana qaytib kirardim. Orqadan qayna ukam kirardi. Qaynotam, qaynonam uxlab yotgan paytlari yarim kechasi qayna ukam bilan ertalabgacha maza qilardim. Oxiri homilador bo'lib qoldim. Qayna ukamdan.